Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ol. Hayz müddetine imkanı vakıf ve şeriyette delil ben sabit bulgemi yok. Yani savunda yetiliyipti bir ayol 12 gün huzurlu bulardı. Kigin bir doğru çıkandan kigin 17 gün huzurlu bulardıken buldu. Bana şu derse de bunu hayz deyip itibarga alınladım yok. Hayz meselesi de Allah Teala'nın sözü bizge asas. Allah Teala ayette dedi ki وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ حَيْز حَقِدَ سُورَشَدَ أَيْتِنْ حَيْز بُ عَزِيَتْتُرْ حَيْز بَيْتِدَ أَيَالَّرْدَنْ شِيْتْلَنِيلَرْ تَاكِي أَيَالَّرْ تَوْزَرْ بُلْغِنِيكَ قَدَرْ مَنَا شُو آيَتْكَ بِنَاءً مَنَا بُ آيَتْتَ اللَّهُ تَعَالَى هَذَا حَيْزْنَا اَيْتْكَنْدَ تَاكِي تَوْزَرْ بُلْغِنِيكَ قَدَرْ دِبْ نَمْلَدِ بُنْدَ اللَّهُ تَعَالَى كُنْغَ قَيْتْلَبْ قُوْيْمَدِ Ya'ni necha kunda toza bo'ladi? Qancha vaqtda toza bo'ladi? Yoki masalan ayol kishi necha yoshdan hayz ko'ra boshlaydi va necha yoshgacha hayz ko'radi? Hayzning eng kam vaqti qancha va hayzning eng ko'p vaqti qancha? Mana narsalar aytilmadi. Bu narsalar aytilmaganligi bildiradiki, bu narsada shariatda qaytlanmagan. Ha, buni ya'ni insonlarning o'zini urf-odatiga qaytilinadi, ayollarning o'zini urfiga qaytilinadi. Va yana chunki bu hayz masalasi kecha bugun chiqqan masala emas. Hozirgi ayollarda bu hayz nifoz masalalari, istihoza masalalari qanchalik bir muammoviy masalalar bo'lsa, qanchalik ya'ni ko'p uchraydigan, hammani boshiga tushadigan masala bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamonlarida ham xuddi shunday bo'lgan. Ya'ni u zamonda ham xuddi shunday savollar, xuddi shunday muammolar bo'lgan. Endi shuncha muammolar bo'lishiga qaramasdan Rasululloh o'shanda ham ularni biror kunga qaytlab qo'ymaganlar. Falon kun hayz bo'lasan, undan keyin istihoza demaganlar. Ular hammasini o'zini odatiga qaytarganlar. Urf odatiga, ayollar uzun doimiy va mana shu hayzni qonini sifatiga qarab hayzni ajratib olishiga buyurganlar. Shuning uchun bunda bir ma'lum kun bilan qaytlanmaydi hayz necha kun bo'lishligi. Ehtimol hayzning eng kam muddati 3 kun, 2 kun bo'lishi mumkin. Ehtimol hayzning eng ko'p muddati bu yarim oy ham bo'lishi mumkin, undan oshiq ham bo'lishi mumkin. Unda ya'ni buni eng ko'p muddati falon kun deb qaytlanmaydi. To'g'ri, bir ayol ya'ni oyida 30 kun har kuniga hayz ko'rib yurgan bo'lsa, unaqa holatda uni hayz deb, demak bu ayol umrbod namoz o'qimaydi, roza tutmaydi deyilmaydi. Ya'ni chunki u istihoza bo'ladi. Uzluksiz qon kelishligi. Lekin modamiki bir ayol qonni odatiy kunlarida ko'ryaptimi va odatiy kunlardan bir kun ikki oshsa ham o'sha qonni sifati bormi hayz qonini mana buni hayz deb e'tiborga olinaveradi. Ba'zilar mana buni qaytlagan, Shofiy mazhabida 15 kunga qaytlashgan, ba'zi mazhablarda 10 kunga qaytlashgan hayzning eng ko'p muddatini, lekin bular hammasi o'zlarini bir urfidagi ayollarga aytilingan gap. Ya'ni ularda o'zlarini urfidagi ayollar o'shuncha muddatda hayz ko'rganligi uchun eng ko'pida ular demak eng ko'pi shuncha bo'lar ekan deb olgan. Aslida yuqorida aytganimizdek, oyat hadisda uni kuni miqdori bayon qilinmagandan keyin buni umumiylikcha olinadi. Qachon ayol agar hayz kunlarida hayz ko'rayotgan bo'lsa, u hayz agarchi 15 kun ko'rsa ham, agarchi undan ziyod ko'rsa ham va hattoki bu hayz kunlardan bir kun, ikki kun oshib ketgan bo'lsa ham, modamiki kelayotgan qon hayz sifatida bo'lsa, u ham hayz. Bir kun, ikki kunni hayz muddati o'zgarishi mumkin, ya'ni u ham hayz hisoblanadi. Hayzning qonining sifati nima desa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayzning qonining sifatida damul haydi damun aswadu yu'raf. Hayz qoni qop qora qon bo'ladi deganlar. Bu ma'lum qon deganlar. Ya'ni ayollar o'zi biladi uni. Sifatidan, hididan, rangidan uni o'zlari biladi. Shuning uchun shariat uni kunga qaytlab qo'ymagan. Demak, ayol kishi agar doimiy kunlar odatiy oyidagi uzrlik kunlarida kelayotgan qon 1-2 kunga yana cho'zilsa, uni ham istihoza qoni, uni ham hayz qoni deyiladi. Va unda ayol kishi namoz o'qimaydi. Unda ayol kishi namoz o'qimaydi toki tohirni ko'rmaguncha. Tohirni ko'rinishligi ham ayollarda har xil. Qaysidir ayollarda jafaf, ya'ni hech qanday narsa kelmasdan qurib qolishi bilan bo'ladi. Qaysidir ayollarda esa qassatul bayzo, oq suyuqlik kelishi bilan bo'ladi. Lekin bunda ham shariat uni bir narsaga qaytlab qo'ymagan. Ayollar o'zi doimiy odatiga qarab bilib olishadi. Shuning uchun bu da demak, agar odatiy 15 kunlar hayz ko'radigan ayol 16-17 kunga cho'zilib ketsa, yoki undan ochiqroq ham vaqtga cho'zilib ketsa, qon haqiqiy hayz qoni sifatida bo'lsa,
doimiy o'zi ko'rgan qonlari ko'rinishida bo'lsa, bunda buni hayz deb e'tiborga olinadi, ayol kishi namoz o'qimaydi. Illo bu davom etaversa, bir oyga cho'zilib ketsa, ana holatda hech qachon bir ayol bir oy hayz ko'rmaydi. Shuning uchun endi buni asl kuniga qaytadi. Asl kuni 15 kun bo'lsa, demak o'sha 15 kunimda hayz bo'lgan ekanman deydida, qolgan kunlarida mana bu toza bo'ladi, uni istihoza qoni deb e'tiborga olinadi, har namozga tahorat qilib namoz o'qiydi. Va u vaqtgacha bilmagan namozlarini esa o'sha 15 kundan oshib ketgan muddat ichidagi namozlarini qazosini o'qib oladi. Takror aytamiz, agar bu bir oy to'xtamasdan kelaversa, lekin bir ikki kun cho'zilganligida u hayzga deb e'tiborga olinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, "Summa da'i salat ayyam aqroiki" deganlar. Hayzing kunlarida namozni tark qilgin. Hayzing kunlarida deganda, ana shu hayz kunlari va to poklik kelgunicha. Oysha onamiz radhiyallohu anha hadisda aytganlar buni. Bu namozga shoshilmanglar hayz ko'rgan paytda, hattoki qassatul bayzoni ko'rguncha. Qassatul bayzo ya'ni oq suyuqlik degan. Oq suyuqlikni o'shani ko'rguncha namozga shoshilmanglar degan. Ya'ni hayz vaqtida namoz, chunki mana hayz vaqtidan boshqa vaqtda namoz qanday farz bo'lsa, hayz vaqtida namozni tark qilish shunday farz bo'ladi. Bunda shoshilinmaydi. Uni hayzdan deb e'tiborga olinaveradi. Alloh a'lam.